do'stlar barchaga assalomu alaykum bugungi darsimizda biz xavfsiz investitsiya ya'ni diversifikatsiya mavzusini ko'rib chiqamiz diversifikatsiya bu o'zi nima investitsiya qilayotgan pulimizni to'g'ri taqsimlab to'g'ri aktivlarga sarmoya qilib u yerdan kamroq zarar qilib ko'proq daromad qilish imkoniyatini beradi va albatta biz bu yerda risklarimizni minimallashtiramiz ya'ni pul yo'qotishimizni ham qisqa ravishlarda minimal hisoblarga olib kelamiz demak e, agarda biz kripto valyuta bilan ishlamoqchi bo'lsak yokida aksiyalar bilan ishlamoqchi bo'lsak aynan qanday tartibda o'zimizning investitsion portfelimizni tuzganimiz ma'qul agarda biz kripto valyuta bilan ishlamoqchi bo'lsak misol uchun 1000 dollar bilan 1000 dollar bilan ishlamoqchi bo'lsak do'stlar birinchi navbatda uning yarmiga ya'ni 500 yuz dollarga fundamental kripto valyutani xarid qilganimiz maqsadga muvofiq misol uchun ellik foiziga biz Bitcoin va Ethereumni xarid qilamiz nima uchun ellik foiziga aynan Bitcoin va Ethereum xarid qilinadi chunki ushbu kripto valyutalar birinchi kripto valyutalardan sanaladi bitcoin misol uchun ikki ming to'qqizinchi yil chiqqan bo'lsa eng fundamental baquvvat kripvalyuta ikkinchi kriptovalyutaiz bu efirium ikki ming o'n to'rtinchi yilda ishlab chiqarilgan va birinchi maqsadli kriptovalyuta efiriumda hozirga qadar uch mingga yaqin dasturchi ishlaydi va aynan bizning ellik foiz kapitalimiz bitcoin va efiriumda saqlanishi kerak nima uchun chunki biz qolgan portfelimizga ko'proq risklar asosida investitsiya kiritamiz va agarda biz u yerdan qandaydir zarar bilan chiqadigan bo'lsak bitcoin va efirium narxi ko'tarilib ushbu zararlarni qoplashimizga yordam beradi misol uchun biz oldik bu yerda yigirma besh foiziga bitcoin yigirma besh foiziga efirium ya'ni bu yerda bizda ellik foiz kapital demak ketdi undan so'ng qolgan yana 500 dollarimiz bor va aynan ushbu 500 dollarga biz to'rt xil har xil valyutalarni olib qo'ysak ham bo'ladi misol uchun arbitrum salana palkadot yoki matik endi ushbu valyutalar ham aynan fundamental baquvvat hisoblanadi e, lekin qanchadir kapitalizga siz misol uchun bu yerda biz bir yuz yigirma besh dollarga olgan bo'lsak kripvalyutani bu yerda ham bir yuz yigirma besh dollarga va bu yerda ham bir yuz yigirma besh dollarga va matikni ham bir yuz yigirma besh dollarga olgan bo'laylik aynan ko'rib turganimizdek do'stlar bu yerda biz besh yuz dollar pulimizni to'rtga taqsimladik ya'ni to'rtga bo'ldik bu bizga nima beradi mobodo agar qaysidir birini narxi tushib ketsa boshqalari o'sadida uni zararini qoplab ketadi tushunyapsizlarmi ya'ni qolganlari narxi ko'tarilganda bu yerda zararlar qoplanadi va aynan shuni hisobga olib do'stlar bozorga kirishimiz kerak va aynan shu orqali biz o'z investitsion portfelimizni birinchi o'rinda himoyalab olamiz ya'ni asosi shundaki u yerda asosiy kriptovalyutani fundamental baquvvatlari tashkil etish kerak so'ngra esa risklarga asoslangan kriptovalyutani kamida to'rtga uchga yoki ikkiga bo'lib sotib olasiz va shu orqali do'stlar o'zingizni portfelingizni xavfsizligini ta'minlaysiz agarda biz aksiyalarda ishlamoqchi bo'lsak ham aynan shu yo'ldan foydalansak bo'ladi misol uchun bu yerda ham biz ming dollarga investitsiya qilmoqchimiz va aynan uning ellik foizini fundamental baquvvat aksiyalar tashkil etishi kerak misol uchun apple aksiyasi tesla aksiyasi uh, shunga o'xshagan kompaniyalar aksiyasi misol uchun yana uh, mcft microsoft aksiyasi intel aksiyasi endi o'rtoqlar uh, aynan ushbu kompaniya nima uchun fundamental baquvat? birinchidan kapitalizatsiya ya'ni aborot aylanma bo'yicha ham katta kapitalga ega kompaniya ikkinchidan bu kompaniyalar tesladan tashqari ancha yildan bir faoliyat yuritadi ya'ni 20 asrdan bir faoliyat yuritishadi shuning uchun ham bu kompaniyalarni yopilib ketish ehtimoli yoki bankrotlik darajasiga uchrash ehtimoli juda ham past va qolgan summamizga ya'ni qolgan 500 dollarimizga biz o'rtacha ya'ni xuddi shunday tartibda 3 ga yoki 4 ga bo'lib boshqa bir kompaniyalarning aksiyasini xarid qilsak bo'ladi nima uchun bu yerda ham aynan shunday ravishda agarda siz e, ushbu kompaniyalarni grafiklarini ko'rib chiqsangiz ular faqatgina narxi o'sish jarayonida va ko'rishimiz mumkin va e, ko'rishimiz mumkinki o'rtoqlar bu yerda biz fundamental baquvvat aksiyalarini olib o'zimizni investitsion portfelimizlarni himoyalab qo'yamiz do'stlar agarda ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa albatta youtube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va ushbu videoni tagida bizni telegram kanalimizga ham ssilka mavjud bemalol o'tib kunlik kriptovalyuta va aksiyalar bo'yicha bepul signallarni qo'lga kiritishingiz mumkin darhol obuna bo'lib qo'ying va agarda ma'lumotimiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang